Shunaqa Ahror Kambeklarda softdan qo'yib olgan bular, bolalar. Yana video qilib chiqadi bolalar. Man cheat basman, u bu narsaman. Арабик гнида, u bu narsa deb so'kinib chiqadi, menga farqi yo'q. Bu, так что, bolalar, Instagramdagi anu Samandarmi, Saman PUBG'mi o'sha bolalar. Hammaga salom, bolalar, tuzukmisizlar? Короче, man masxaraboz davom bilan yana bir marta o'ynab ko'rdim. Нереально. Просто buni aytadigan gaplarini eshitsalaring, вахуе deysizlar, xolos. Ko'ryapsizlarmi? Chatidagi bolalar aytyapti, rez bo'lsa, rez tashlab bersam, bittanta топовый игрок tur desa, buni gapi hech qanaqa rez tashlab berolmaydi deydi. Lekin bunga rez tashlab berganimdan keyin bloklab. Mana bu gapini Qaranglar, devorda eshitdinglar. orqasidami o'qi tegyapti. Mani ko'rgani yo'q. Ko'rishlaring mumkin, bu yerda hech qanaqa devor orqasidan o'tganim yo'q. Просто bu долбоёб yutqizayotganida shunaqa bahona qiladi har doim. Hali kelgani yo'q. Ahror Bolalar, Kambek o'tib cheat ketyapti. deyapti bu, lekin u bilan Mani yonimga o'ynagan kelgani paytda yo'q, cheat deya. emas, VPN emas deb o'tirgan. Bu faqat orqadan gapirishni biladigan zaynab. ikkiyuzlamachi ko't.